Videoni boshlashdan oldin sizdan like bosishni kutib qolamiz. Salom qiziquvchilar. O'limga hukm qilingan xavfli jinoyatchilar hayotida so'nggi taom bo'ladigan istagan ovqatiga buyurtma berishi mumkin. Bu qoida bir necha davlatda amal qiladi. Ilgari hatto bu holat mahkum o'lganidan so'ng uning qalbini tinchlantiradi deb hisoblashgan. Siz bu qiziq kanalidasiz va biz jinoyatchilarning eng noodatiy tanlovlari haqida hikoya qilamiz. James Edward Smith. U og'ir jinoyati uchun o'limga hukm qilingan. O'zining so'nggi taomi uchun u tuproq keltirishlarini so'ragan. G'alati, shunday emasmi? Ammo turma ma'muriyatining aytishicha, erkak ilgari tuproq yeganini payqashmagan bo'lsa, u demak vudu odatini bajarmoqchi bo'lgan. Uning ma'nosini tushunish mushkul. Turma xodimlari albatta Smithga chiroyli qilib yo'q deyishdi. Tuproq turma taomnomasida yo'qmi? Demak, yo'q. Mahkum buni eshitib juda siqilgan va keyin unga eng oddiy qatiq keltirishlarini so'ragan. Uning bu so'nggi iltimosi bajarilgan. Nima deb o'ylaysiz? Jamesga tuproq nega kerak bo'lgan? Nahotki u tuproqni yegisi kelgan bo'lsa? Thomas Grasso. Bu erkak qulfbuzar o'g'ri bo'lib, bir necha xonadonlarni to'nagan. Oddiy o'g'rilikdan u og'ir jinoyatgacha qo'l uradi va o'limga hukm qilinadi. Yuqorida aytganimdek, ayrim davlatlarda so'nggi taom qoidasi mavjud. Thomas chakana yigit chiqmadi. Erkak juda qattiq o'yladi va ancha qimmat turadigan taomni buyurtma qildi. Bu taom konservalangan mollyuska va asal edi. Qovurilgan qovurg'alar, McDonald'sdan cheeseburger, qaymoqli qulupnay, bir necha qovoqli pirog, ikkita bokalda banan aralashtirilgan sutli kokteyl va spagettisi. Ayniqsa, oxirgi taom uning menyusida qat'iy edi. Eng qizig'i nimada bilasizmi? Thomasga boshqa nomdagi spagettini keltirishganda, u nihoyatda ezildi. Uning qatldan oldingi so'zlari quyidagilar bo'ldi. Men spagettisini yemadim. Menga allaqanday makaronlarni keltirishdi. Men ommaviy axborot vositalari bu haqda bilishini istayman va o'zining shohona kechki dasturxonidan rohatlanish o'rniga, ayniqsa qamoq ovqatiga solishtirganda, u baribir noliyverdi va norozi bo'lib qolaverdi. Lawrence Russell Brewer. Texas shtatida qatl oldi dasturxoniga hech qanday cheklovlar bo'lmagan. Mana bu yigit panjara ortiga tushmaguncha butun tizimni qayta ko'rib chiqishga majbur qilgan bu yigitning qilmishi nima dersiz? O'limga hukm qilingan Lawrence Russell Brewer o'ziga haqiqiy ziyofat uyushtirdi. 2 bo'lak piyoz bilan qovurilgan tovuq, tez ovqatlanish restoranidan bekonli 3 hissa cheeseburger, mol go'shti, tomat, piyoz, shirin qalampir va pishloqli omlet, shuningdek ketchup va qo'ziqorinli pitsa. Shular xolosmi dersiz? Unday emas. Ro'yxatda grill go'sht, yarimta oq non, 3 ta katta fajitos, shokoladli va qaymoqli muzqaymoq, yeryong'oqli sariyog' va 3 banka rut-bir ichimligi. Albatta, uning so'nggi iltimosi qonunga ko'ra bajarildi. Bularning barchasini keltirishgach, u istehzo bilan ovqatdan boshini burdi va och emasligini aytdi. Aynan shundan beri Texas shtatida mahkumlarga so'nggi taom huquqini bekor qilishdi. Nima deb o'ylaysiz? Bu adolatdanmi? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Philip Ray Workman. Erkakning hayot tarixi umuman bir ma'noli emas. U jinoyat qilgani uchun sudlangan, ammo sudda guvohlar u aybdor emasligini aytishgan. Shunga qaramay, uni qamoqqa tiqishdi. 1 yil o'tib esa Tennessee shtatida o'limga hukm qilishdi. Avvalgi 2 jinoyatchiga qarab, siz jinoyatchilar o'z xohishiga ko'ra qandaydir o'zgacha taom buyurtma qilishlarini ko'rdingiz. Ammo Philip Ray Workman bu qatorda emas. U vegetariancha katta pizzani istadi va uni qandaydir uysiz odamga berishni so'radi. Bu juda odilona ko'rinadi. Ammo turma xodimlari uning so'nggi istagini rad etishganda, Workman ochlik e'lon qildi. Tasavvur qiling, u naq 3 hafta hech nima yemadi. Juda kam holda suv ichdi. Oradan biroz vaqt o'tib, uning istagi bajarildi. Kim bilsin, balki bu erkak rostdan ham aybsiz bo'lgandir va u o'z jazosiga loyiq emasdir. Afsuski, biz bu haqda endi bilolmaymiz. William Bonin. Bu erkakning muloyim va sokin ko'rinishiga qarab turib, uning zolim ekaniga ishongingiz kelmaydi. U o'z sheriklari bilan dahshatli jinoyatlarga qo'l urdi va evaziga hayoti bilan to'lov qildi. So'nggi taom sifatida u pishloq, kolbasa, pomidor, pepperoni va qo'ziqorinli 2 ta katta pitsa buyurtirdi. Ularni paqqos tushirib, ketidan katta bo'lak shokoladli muzqaymoqni yedi va tasavvur qiling, 18 banka Coca-Cola va Pepsi ichdi. Bizga qiziq, shuncha narsa qanday qilib bittagina erkakning qorniga sig'di va bir o'tirishda. Robbi Lee Gardner.
1985-yil iyunda Robbi Gardner o'zini bir necha og'irlashtiruvchi jinoyatlarni sodir qilganini e'lon qildi. Sud uni shikoyat huquqisiz umrbod qamoqqa hukm qildi. Albatta, bu juda qayg'uli. Buni eshitib, dahshatga tushgan erkak zaldagi barchaga tahdid qila boshladi va u qochishga qarshi oyog'iga taqib qo'yilgan maxsus moslamadan shikoyat qildi. Unga ijtimoiy tushkunlik tashxisini qo'yishdi. Tushunganingizdek, bu oddiy jinoyatchi emasdi. Turmada boshqa mahbuslarga qilgan hujumlaridan keyin uning hukmi qayta ko'rildi va natijada uni o'limga hukm qilishdi. Gardnerda so'nggi taom haqida o'ylab olish uchun yetarlicha vaqt bo'lgan, chunki u naqd 25 yil o'tirib qo'ygandi. U o'ziga katta turli giyohlar va ziravorlar bilan pishirilgan lobster va ulkan steykni buyurtma qildi. Desertga pistali yong'oq va shokolad qo'shilgan muzqaymoq va olmali pirog. Ammo uning yana bir iltimosi bor edi. Ziyofat paytida Uzuklar hukmdori trilogiyasini tomosha qilish. Ricky Ray Rector bu erkak ham boshqalardan uncha farq qilmaydi va u ham o'limga hukm qilingan. U hukmini yuragiga shunchalik yaqin oldiki, tomirini kesmoqchi bo'ldi, ammo vrachlar uni qutqarishdi. Qatlni mahkum tuzalgach, amalga oshirishga qaror qilishdi. Bu vaqt davomida Ricky umrining so'nggi kunida qanday taom yeyishi haqida o'ylashga fursatlar bo'ldi. Biroz tuzalgach, u o'ziga mol go'shtidan steyk, olmali dimlangan tovuq, bir stakan olchali sharbat va o'zining sevimli yong'oqli pirogini yeyish istagini aytdi. Rickini shizofrenik deb topib, unda lobotomiya amaliyotini o'tkazishdi. U turma qo'riqchisidan o'z pirogining bir bo'lagini saqlab qo'yishini so'radi. G'alati qaror albatta. Uni 1992-yilda qatl qilishdi va oradan 10 yil o'tib AQShda bu turdagi jazoni aqldan ozgan jinoyatchilarga qo'llash man etildi. Robert Buell bu odam umrining oxirida mazali taom yeyishga juda unchalik qiziqmadi. Aynan shu jihat uni boshqa mahbuslardan ajratib turadi. Uning istagi yagona zaytun mevasini danagi bilan yeyish bo'lgan. Ishonmaysiz, u mevani shunchalik ishtaha bilan yeganki, xuddi bu yoqimli ta'mni bir umr yodda olib qolmoqchidek. Robertni qatl qilishgach, turma qo'riqchilari erkak uni aynan shu danak bilan birga dafn etishlarini so'raganini aytishdi. Unga buning nima keragi bor edi deb o'ylagandirsiz. Buell qayta tirilish imkoni bo'lganda daraxt bo'lib tirilishni orzu qilishini aytgan. Ammo bu gapning haqiqatligi noma'lum. Timothy McVeigh bu inson Indiana shtatidan. U og'ir jinoyatlar qilib, ko'plab oilalarga kulfat keltirgan. 1995-yilda uni qamoqqa olishdi va tez orada sud unga hukm chiqardi. U o'zining so'nggi dasturxoniga ko'p narsa talab qilmadi. U faqatgina 1 kilogramm shokolad sepilgan yalpizli muzqaymoq so'radi. Bu uning eng sevimli shirinligi bo'lgan bo'lsa kerak. Bu videoni ko'rib, xayolingizda aniq bir tasvir hosil bo'ldi. Odamlar o'zining istagidan kelib chiqib, hayotidagi eng so'nggi ta'mni tanlash istagi tasviri. Ko'rganingizdek, hammaning har xil istagi va talabi bor. Xulosa o'zingizdan. Bizda hozircha shu. Bu qiziq kanalidan uzoqlashmang va trendda qoling. Ko'rishguncha. Bizda hozircha shu. Do'stlar, sizlarga bir yangiligim bor. O'zbek YouTube'ida yangi Amirxon nomli kanal har xil qiziqarli tovarlarning obzorlarini ko'rsata boshladi. Bu bola O'zbek YouTube'ini yangi darajaga olib chiqish niyatida. Shunday ekan, uning kanaliga o'tib, qo'llab-quvvatlashni unutmaylik. Silka video ostida bo'ladi.